O'sha biz Qo'qon moshina bozoriga keldik, akalar, ukalar. Bugun числа ni aytib, bir yo'la числа ni ham aytinglar deyishibdi. 3-iyun kuni, mana, soat 11 da съёмка qilyapmiz. Bozor tugayapti. Xo'p, narxlar zo'r zo'r chiqqan, xudo xohlasa hozir hammasidan съёмка qilamiz. Sizlar layk, подписка ni bosib turinglar. Mana bu yerda ustozimiz mana bunaqa manipulyator, evakuator, hammasidan съёмка qilishyapti. Afsona to'yga o'tinglar. Endi qo'yyapman, ustoz. Qaysi mashinalardan qo'ydingiz? Mana shu полный съёмка qildim. Mer, Sprinter, Vito, Isuzu deysizmi, Hyundai'mi, Kia. Hammasidan bor, a? Hammasidan bor. Ustoz, charchamang. Biz boshladik bo'lmasa mana Nexialardan. Afsona TVga kirib ko'rsalaringga, mana shunaqa mashinalardan hammasidan chiqarishadi. 2007 da mana boshladik, akalar. Xo'p, Kapot крыло da краска bor xolos. Kapot крыло da краска si bor, qolgan joyi toza deyishyapti. Xo'p, пропан da, aka. Motor, ходовой коробка lari Umuman ishi yo'q. Umuman ishi yo'q. Qirq desa qaytib beraveradi. Tariq desangiz qaytib berishaverar ekan, olishaverar ekan. Xo'p. Bo'ldi. Ko'ringlar mashinani. Полик чехол lari bor. Mana shu yerdan ochamiz. Пропан i pastda turibdi mana. Ko'rishlaring mumkin mana пропан lari. Mana. Qani aka, bozorda oxiri nech pul? 2800 olib beraveramiz. 2800 o'tib berasiz. Ha, Bugun bozor. Nech pul qildi bozor? 2,5 ming qilishdi aka. Telefon qilishadi, xudo xohlasa bizda obunachilardan arzon qilib bering. Yana yo'lda qilib beramiz. Telefon raqam? 50 220 02 03. Qayerda mashinasi? Farg'ona shaharniki. Bozorlang deb aka. 2012 yil, mana, мокрый asfalt olib qo'ydim, akalar, ko'ringlar. Motorni ochingchi, aka. Nomerlarni qarang. Oh, Puli ham yengil. Puli ham yengil. Voh, Sons gibrid. Metallari bor. Motor, ходовой коробка qanaqa endi, aka? Tiniq, ha? 30% краска si bor. 30% краска. Сразу olib ballonni almashtirib olsangiz zo'r bo'ladi, ha? Ballonga o'tib berasiz, xudo xohlasa. O'tib beraveramiz. Ballonga o'tib beraman deyishyapti mana. Полик чехол lari bor, barlari bor. Ochib beringchi, yorqin. Bozorda oxiri bo'lyapti. Shuning uchun tez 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 съёмка ni qilaylik. Havo ham yondiryapti, kuydiryapti. Taglari шумка bo'lgan, metanlari bor. Metallari bor. Xo'p, temir metanlari. Nech pul qilib beramiz, aka, buni endi? Buni kelishamiz, buni 2300 ga beraveramiz aka. 2300 ga kadrga. Xo'p, 2300 ga. 2000 necha edi? 12 edi. 12. 30% краска si bor. Variant barter yo'llari. Va Damas famas bo'lsa, barter ham qo'yaveramiz. Damazga ham barterga ham bo'laveradi, ha? Telefon raqam? 77lik 733 03 48. Bo'lishini nech pul deyapsiz? 2300 ga beraveramiz oxirini 12 yil, aka. 2012 2300 ga berib yuboraman deyapti. Ko'ringlar, akalar. Xudo xohlasa yana kelib kelsalang sunnatiga o'tib ham berishar. Pulga berib yuboramiz. Olim hozir olinibdi, hozir sotilar ekan. Oching, aka. 3200 ga beraveramiz. 3200 ga motorni ochingchi. Bu. Sir bo'lmasa nech pulga oldingiz, aka, buni bugun? Bu sirmi? Sirmi? Sotiladigan aytamiz, aka. Sotiladiganmi? Bu. 32 ga beramiz, variantga ham chiqarib beramiz. Variantga ham chiqaveradi. Variantga bo'lib to'lashga ham, faqat mana shu Farg'ona vodiysiga bo'lsa chiqarib beramiz. Farg'ona vodiysiga bo'lsa, ha? Xolos. Motorlar qanaqa endi? Aka, buni o'zingiz tekshirib olgandirsiz, a? Tekshirib oldik, aka, motorlari qildirib qo'yibdi. Qildirib qo'yibdi. Sarfroq qildirib qo'ydim dedi. 6 million sarflab qildirib qo'ygan. 2011 JSB. Motor, ходовой коробка lar zo'r deyapsiz. Ha? Xo'p, краска sichi? Краска si bor ekan, qirilgan, sirilganlari, lekin choklari o'ta zo'r. Choklari zo'r, ha? Полик чехол. Oxiriga yetib olaverasiz, bu ham balon pishadi. 3200 bo'lsa deyishyapti bunisini. Haqiqatda choklari butun turibdi. Ko'ringlarchi bir. Sizlar ham nimalarga краска сварка tekkan bilmayman. Qani, aka? Ko'prik mashinasi. Uch ko'prikda mashinasi. Telefon raqam? Telefon raqam 90 50 50 bilan 44 044 49 84. Xo'p. 3200 dan xudo xohlasa o'tib ham berasizlar, chiroyli qilib, ha? Nomerini chiqarmay qo'ying. Bo'ldi. Ha, aka? Xudo xohlasa. Chiroyli narxlarda qilib berasizlar. Beramiz. Xudo xohlasa, ha. Bo'ldi. Bozorlaringda bersin. 2009 Stalin rangda. Xo'p, motor, ходовой, коробка qanaqa endi, aka, buni? Yaxshi. Xo'p, metallari bor, yog' yemaydi. Mana 2009, akalar, ko'rsangiz mumkin. Краска qanaqa endi? Краска ni bitta arqa eshigida. O'ng tarafga. Bitta eshikda, orqa tarafida краска bor ekan. Yurgan necha? 444 ming. 444 ming. Qo'llik чехол lari bor ekan. Запаска bor, metanlari bor. Nech pul, aka? 3,5 ming kam bor. 3,5 mingdan o'tib berasiz. Ha. Telefon raqam? 99 915 0867. Qayerda mashinasi? Qo'qonda. Bozorlarni bersin. 2005-yil Nexia bir, akalar, ko'ringlar. Xo'p. Sons трамблёр, konditsionerlar bor ekan, mana, akalar. Mana metanlari bor. Aka, buni motor, ходовой, коробка lari qanaqa endi? Motorlari. Yaxshi, ha, расход qilmaydi, ha? Zo'r, ha? Balonlarni qaranglar, balonlar yangi ekan. To'rtta baloni yangi aka. To'rtta balonlari yangi. Ген chiqadi, aka. Ген qilib berishadi. 4 dona пятно si bor, aka. 4 dona пятно si bor. Полик чехол lari bor. Yurgan necha, aka? Yurgani orqalarini ko'rsatib yubor. Ha, yurganini aytib bering. 389 ming. 389 ming yurgan. Bunaqa holatda konditsionerlar ishlaydi. Tiniq konditsionerlar ishlaydi deyishyapti. O'zi deb olib yuraverasiz. Запаска si bor, ha? Запаска si bor, metanlari bor. Запаска lar bor, metanlari bor. Choklarni qaranglar, butun turibdi. 4 dona пятно si bor, xolos. To'rtta yangi baloni bor. Bitta yangi balonlari bor. Necha pul qilib beramiz, aka? 3,5dan tushib beramiz, aka. 3,5 mingdan tushib berishar ekan. Telefon raqam? 88lik 170 27 27, aka. Qayerda mashinasi? Qo'qonni mashinasi, shahar. Bozorda emas. Shaharda mashinasi ekan. Buni qaranglar, mashina nima qilyapti bu? 2005-yil. Motor o'zinikimi? 108. Oh, mana Lacetti motorlar qo'yib qo'yishibdi. Bu propandami, aka? Kalina propanlar qo'yishibdi. Balonlarni ko'ringlar. Краска si qanaqa endi? Bitta крыло kalinkasida. Bitta крыло kalinkasida. Тонировка ga ruxsatlari bormi? Тонировка ga ruxsatlarigacha bor ekan. Bor, aka. Hop. Rullar qo'yishibdi-yu, mana barlar, monitor yo'q, ha? Yurgan nechi? 220 ming. Полик чехол lar qo'yishibdi. Сиденье nimaniki? Lacettimi? Gentrami? Aha. Mana subwooferlargacha bor ekan. Tagida propani bor. Nech pul, aka? 5,5 ming so'rayapti. 5,5 ming so'ralyapti. Narx bo'ldimi bugun realni? Ko'p ketishyapti, aka. Telefon raqam? 90 238 60 05. Qayerda mashinasi? Qarasqishloq. Bo'ldi, aka. Nasiyaga beramiz deb yozib qo'yibsiz. Yili necha, aka, buni? 2015. Motorda necha, aka? 2000 1.6 люкс konditsioner. Xo'p, Nexia ikkimiz 2015-yil. Mana, akalar, ko'ringlar, konditsionerlarigacha bor, metanlarigacha bor. Motor, ходовой, коробка lari? Javob. Краска chi? Краска si ham javob tushadi, u raso.